Reaksiyaga kirsa, CnH2nO2 plyus MsOH plyus H2O. Denglash uchun 2 qo'yamiz, 2 qo'yamiz, to'g'rimi? Keyin nimani qizdiradi deb turibdi. Demak, mis OHni, mis bir gidroksidni qizdirsak, mis 2 O bilan suv chiqadi. Bundan ortiq qoldi deb ham ishlashimiz kerak. Sababi bundan ortiq qolmadi deb bundan o'tib ko'rdik, hozir chiqmadi. Demak, bundan ortiq qolgan shunda. Demak, shuni buni qizdirsak, mis oksid plyus suv. 38 gramm shu ikkisi bo'lgandan buni. To'g'rimi? Tushunarlimi? Endi qarab turing. Buni x mol desak, buni 2x mol desak, ina bu 2x mol bo'ladimi? Ina bimiz 2x mol bo'lsa, buni o'lsak buni x mol bo'ladi. Buni massasini 49 gramm deb aytib qo'yibdi. 98 mol molyar massa sulfatsida bilan necha bo'ladi bu? 0,5 bo'ladi. Shunda qarang. 0,5 bo'lsa, 2x reaksiyaga kirsa, qolganida 0,5 minus 2x deb olsam bo'ladimi, to'g'rimi? Bo'ladi, ha? Bundan bir o'tsam bo'ladimi endi? Necha bo'ladimi? 0,5 minus 2x bo'ladi. Buning massasini topib, buni massasini topib, qo'shib 38 ga tenglasak bo'ladimi? Buni massasini necha ko'rish tezaman? 144 x plyus bunikini 80 ni 0,5 minus 2x ga ko'paytirib yozaman. Keyin shu 38 ekan. Kim yerga tushunmadi? Tushunarlimi? Demak, shu tenglamani yetsak bo'ldi. 144 x plyus buni ko'paytirsak 40 minus 160 x teng 38. Bu buyoqqa o'tsa 2 ko'radi ekan. Bundan buni aytsak 16 mi? To'g'rimi? Teng 16 x ekan. X teng 0,125 mol chiqadi ekan. Tushundingmi? 0,125 mol chiqadi. Demak, endi molyar massani topishimiz uchun massani molga bo'lamiz axir. Buni massasini 9 gramm deb aytib qo'yibdi. 0,125 ga bo'ladigan bo'lsak, bu 72 chiqadi. 72 qaysi oldiga to'g'ri keladi? Demak, suvishmasi 4 bo'lishi mumkin. CnH2nO shu 72 chiqdi-da. 14 N plyus 16 teng 72. 14 N teng bu buyoqqa o'tsa 56, N teng necha ekan? 4. Bu tanali. Dim zo'r bo'ladi. C2H4O ini aldehid. Etanal. Va noma'lum keton. Keton kumush ko'zgu bilan reaksiya bermaydi, to'g'rimi? CnH2nO bu keton, bu aldehid. Bu kumush ko'zguni beradidan bundan C2H4O2 plyus 2 dan nima chiqadi? Kumush chiqadi. Ish cho'kmaydi. 108 gramm deb qo'yibdi. 0,5 mol oladimi? 0,5 mol. Ha, 108 gramm. Bir 1 mol mol bo'ladi. Ekan, ha, 1 mol. 1000 ga bo'lmasak, yine bu 0,5 mol bo'ladi. To'g'rimi? Endi esa nima deb qo'yibdi? Ha? Yes, 2 plyus 2. 81 gramm, ha? Hop, shunda bu yerdan biza massa C2H4 uni topsa bo'ladi-ku, 0,5 44 ga ko'paytiraman. Sirkaldehidning molyar massasi 44, karbonatangidniki. Necha chiqadi bu shunda? 22 gramm chiqadi. Qolgani massa keton bo'ladimi? 29 gramm. Necha gramm dedik ikkisini? 251. Keton 29 gramm. 51, 51 ha? Ha. 22 dan aytsang 29 gramm ekan. Keyin Karbonat angidrid hosil bo'lgan 110 gramm. Yaqqandan keyin Yaqqandan CnH2nO dan n dona karbonat angidrid, C2H4O dan esa 2 karbonat angidrid. Karbonat angidrid molni ayting. 110 gramm. 110 gramm bo'lsa, 2,5. 2,5 molmi? Bu 2,5 mol ekan. Imini moli 0,5 ligini bildik-ku biza. Bu 0,5 bo'lsa, mol o'tsang buni 1 mol. Bundan buni ayırsang yana bu 1,5. 1,5 mol ekan. Demak, imining massasi bor edi. Necha gramm edi bu? 29 gramm ekan, ha? Ha. Gramm bo'lsa pastidan molyar massasini tushamiz, ha? 14 n plyus 16. Mol bo'lsa, bundagi sonni tushib qo'yamiz endi. To'g'rimi? Buni bunga ko'paytirib, buni bunga ko'paytirib ishlasangizda eningiz teng 2 chiqsa kerak. Yo 3 chiqami? 3 ekan. Ketonlar 2 bo'lmaydi, 3. To'g'ri emasmi? 2. 160 5. 5 gramm aldehidda atomlari necha ekan? 22 mol. 22 mol. Buning massasi 14 n plyus 16 mi? Atomlar soni nechadan atom ko'rib turibsan bunda? 3 n 3 n plyus 1 bu. Buni bunga ko'paytirasan. Ya qisqartiramizmi? 22 madi bu? 22 bilan 165 qisqaramidi? 7,5. Точно mi? Demak, endi ikkisini ham 22 ga qisqartirdik, 7,5 qoldi, 7,5 bir qoldi. Shunda 10 Buni buni ko'paytirsak 21, 22,5 plyus 10 ko'paytirsak endi o'xshaydimi? 7,5, buni ko'paytirsak 14 plyus 16. Bu yoqqa o'tsa 6,5 bo'ladi. Bu ha, yo'q. 8,5. 8,5 n teng. 8,5 n teng, bu ham 8,5 chiqadi o'xshaydi. N teng 1 chiqadi. Tushundingmi? N teng 1 chiqadigan bo'lsa, metanal ekanmiz, CH2 CH2 O ekan. Tran ekan. Demak, har doimgidek qilib turgan ishlarimizdan 14 n plyus 18, 14 n plyus 16. Massa farqi, molar massa farqi. Buni to'g'ri bunday deb ishlasam bo'ladi, bo'lmaydi emas, bo'ladi. Murakkabroq bo'lib ketadi. Shuning uchun massa farq, molar massa farq bo'yicha yechadi. Demak, delta m 1,15dan 1,1 olsak 4,05 grammni delta molar massa. Qara, boshda massani ayir, keyin molar massani ayirasan. Ko'pchilik o'quvchi boshda molar massani ayirib beradi. Molar massasini farqini so'radi, 18 dan 16 olib tashlasan, 2 bo'lsak molini 0,025 mol ekan. Qaysi bo'yicha qulay? Bu bo'yichami, bu bo'yichami? Ana oldagi. Bu bo'yicha qulay, a? 1 1 bunga bo'lsang osonroq qoladi. Bu 1,15 sal qiyinroq qoladi. Demak, nima topamiz? Molar massa Cn H2n 10 topadigan bo'lsam, 1,1 0,025 uchida ham nima yana 11 ni 4 ga ko'paytir degani, to'g'rimi? Buni bir yerga sursang, buni bir yerga surasan. 11 ni 0,25 ga bo'l degani, bu degani har qanday son 0,25 ga bo'lganing 4 ga ko'paytir degani 4. 11 4 ga ko'paytirsak 44 chiqadi. 44 bo'lsa, u qaysi bo'ladi? CH3 CO H bo'ladi. To'g'rimi? Sirkaldegid bo'ladi. Buni kislotasi nechi bo'ladi? Buni kislotasi CH3 COH bo'ladi. Buni novni tuzi deb qo'yibdi. Litiyli. Litiyli tuz. Litiyli tuz bo'lsa, shundan litiy qo'yamizmi? To'g'rimi? Nechi bo'ladi bu? CH3 COO litiy bo'ladi, aynan. Buni moli mayli 0,025 deb topadi ekan. Shunda bam 0,025 oladidan, bam 0,025 oladi. 66 massasi. Molar massasi. Massasini to'plab qo'yibman. Demak, 0,025 ni 66 ga ko'paytiradigan bo'lsa, necha? 165. Tushunarlimi? Agar o'rtada shunda kalsiyli tuzni topmasang, ish bo'ladi. Kalsiy desang, agar kalsiy qo'yib, kalsiy solib 2 qo'ysan, mol unda 2 marta kichkina bo'ladi. Nechun desang,